Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Webinarimizga yig'ilgan hurmatli webinar ishtirokchilari, opa-singillar. Webinarda qatnashayotganingizdan juda ham xursandman. Qimmatli vaqtingizni ayamasdan mana shu webinarimizga vaqt ajratib, o'zingizlarni uy ishlari, yumushlaringizdan, qolaversa yana boshqa o'qishlaringizdan, ishlaringizdan vaqt ajratib kelganingizga juda ham xursandman, o'zimni minnatdorchiligimni bildiraman. Birinchi bo'lib webinarimizni rejasi bilan tanishtirib chiqsam. Demak, webinar rejasi birinchisi mana tanishuv, keyingisi nima uchun arab tilini o'rganamiz, nima uchun bizga arab tili kerak. Va uchinchisi arab tili va grammatikasini o'ziga xosliklari, xususiyatlari. Keyingisi arab tilini turlari. Umuman turlari degandaki qanaqa tasniflash mumkin, qanaqa sinflarga ajratish mumkin arab tilini. Keyingisi mana shu arab tili kurslarida agar qatnashsangiz, yoziladigan bo'lsangiz, nimalarni o'rganamiz, shu haqida gaplashamiz. Va oxirgisi savol-javob. Savollaringiz bo'lsa, qo'ldan kelgancha xudo xohlasa javob berishga harakat qilamiz. Birinchi rejamiz bo'yicha tanishuv, qisqacha o'zimni tanishtirib o'tsam, ana ismi Nozima, ulidtu fi madinat Tashqand va taharrajtu min jamiyati Tashqand al-Islamiyya va al-an mundu 7 sinin ana askun fi madinat Jidda al-Mamlakat al-Arabiyyat al-Saudiyyati. Qisqacha mana arab tilida o'zim haqimda aytib o'tdim. Bu yoqqa endi o'zbekcha davom ettiramiz. Webinarimiz o'zbek tilida o'tishga mo'ljallanganligi sababli ismim Nozima, 38 yoshdaman. Toshkent Islom universitetini tugatganman. Ham bakalavr, ham magistratura bosqichlarini tugatganman. 7 yildan beri Saudiya Arabistonining Jidda shahrida yashab kelaman. Mana shu Target o'quv markazida arab tilidan onlayn dars berib kelaman. Qisqacha o'zim haqimda aytadigan bo'lsam, mana shu. Endi keyingi rejamizni bosqichiga o'tsak, nima uchun biz arab tilini o'rganamiz deyilyapti. Demak, nima uchun bizga arab tili kerak? Birinchi o'rinda, alhamdulillah, hammamiz musulmonmiz, arab tili bu Qur'on tili. Demak, Qur'on tili bo'lgandan keyin arab tilini o'rganish, birinchi o'rinda o'qish o'rganamiz Qur'onni. Qolaversa, tushunishni o'rganamiz, qanaqadir darajada. Umuman hamma so'zlarini, tarjimalarini tushunmasagamki, qanaqadir shu arab tilini gap tuzilish strukturalari, qatti ega, kesim yoki predlog nima kelyapti, shularni o'zini tushunsak ham, masalan, yodlashimizga ham tushunishimizga ham osonroq bo'ladi. Yodlayotganda masalan hech narsa tushunmasdan ko'r qori deb aytishadi-ku, o'shanaqa bo'lib yodlamasdan qanaqadir darajada tushunib yodlaymiz, nimanidir tushunamiz. Shuni o'zi bizga katta foyda bo'ladi. Keyingisi yana nima uchun o'rganamiz arab tilini? Hammamiz mana ayollar, opa-singillar qatnashayotganlar, farzandlarimiz bor yoki endi bo'ladi, xudo xohlasa. Farzandlarimizga o'rgata olamiz arab tilini o'zimizni o'rganib. Grammatikani o'rgata olmasanglar hamki, mana shu kurslarimizni bitirgandan keyin tugatib chiqsanglar, kamida o'qishi va yozishi o'zingizlarning farzandingizga o'zingizlar o'rgata olasizlar. Arab tilida o'qishi va yozishi bemalol o'zingizlar o'rgata oladigan darajada bo'lasizlar. Yana nima? Vaqtdan unumli foydalanish. Hozir umuman o'z ayollar ko'pchiligimiz baribir uyda o'tiramiz. Hammaning qo'lida telefon bor, interneti bilan har xil ijtimoiy tarmoqlar, Facebook deymizmi, Instagram deymizmi, kirvasak to'xtamaydi, lenta davom etaveradi, davom etaveradi. Vaqtlarimizni o'zimiz bilmagan, sezmagan holda shunaqa narsalarga ketib qoladi. Kurslarga qatnasanglar, masalan, arab tiliga vaqtdan, ya'ni umumli foydalanib, mana shu bekorga ketkizib o'tgan vaqtingizdan
nimadir o'rganib qolasizlar, nimadir yangi bilimga, ilmga ega bo'lasizlar inshaalloh. Va undan tashqari zamon bilan hamnafas bo'lish darslarimizni Zoom programmasida o'tadi. Mana shu yangi texnologiyalar, qanaqa qilib onlayn darslar o'tilyapti, qanaqa metodlardan foydalanyapti, o'shalarni shular bilan qanaqadir darajada tanishib chiqamiz. Undan tashqari endi ozgina arab tili bo'yicha yana bir nimaga o'rganamiz deganda qiziqarli faktlarni aytadigan bo'lsak, arab tili dunyoning 20 dan ortiq mamlakatlarining rasmiy tili hisoblanadi. BMTning Birlashgan Millatlar Tashkilotining 6 rasmiy tilidan biri hisoblanadi undan tashqari. Masalan, mana ingliz tili, fransuz, xitoy tillari bilan bir qatorda, mana shular Birlashgan Millatlar Tashkilotining rasmiy tillaridan bo'lsa, arab tili ham shular bilan bir qatorda barobar darajada turadi. Undan tashqari dunyoda 300 milliondan ortiq kishi arab tilida so'zlashadi. Ya'ni o'z ona tili sifatida arab tilini ishlatishadi. Keyingi mavzu rejamizani keyingi qismi, keyingi bosqichi arab tili grammatikasining o'ziga xos xususiyatlari deyilgan. Umuman aytib o'tish kerak, arab tili dunyoning hech qaysi tiliga o'xshamaydigan hamma tomonlama o'zini eshitilishi, gapirilishi, o'zini jozibadorligi, chiroyliligi bilan birinchi o'rinda boshqa tillardan farqlanib, boshqa tillarga o'xshamasdan turadi va uni o'ziga xos xususiyatlari bor hamma tomonlama. Birinchi xususiyatlarda masalan yozuvdagi o'ziga xos xususiyatlari biz o'rgangandek, masalan ingliz yoki rus, o'zbek tillaridan farqli o'laroq chapdan o'ngga qarab yozsak, arab tilida o'ng tarafdan chap tarafga qarab yoziladi. Va yana o'ziga xos bir tomoni borki, sonli bo'lsa chapdan o'ngga qarab yoziladi. Harflar, gaplar yozilayotganda o'ngdan chapga, sonli chapdan o'ngga yoziladi. Undan tashqari arab tilida bosh harf yo'q. Mana bizda o'zbek yoki o'sha rus tili, ingliz tili desak ham bosh harflar bor va kichkina harflar bor. Masalan, gap boshida bosh harf bilan yoziladi yoki atoqli nomlar bosh harf bilan yoziladi biz o'rganganimiz bo'yicha. Arab tilida unaqa narsa yo'q. Hammasi bir xil harf, ya'ni katta kichkina harflar yo'q. Lekin arab tilida har bitta harfni to'r xil ko'rinishi bor. Bula qanaqa ko'rinishlar hisoblanadi? Bittasi alohida turganda ko'rinishi, ya'ni harf bitta o'zi hech narsa qo'shilmasdan quruq harf o'zi tursa, o'sha alohida turganda ko'rinishi va undan keyin so'z boshida, so'z o'rtasida va so'z oxirida kelganda ko'rinishi bilan to'r xil ko'rinishga ega 6 harfdan tashqari qolgan harflar. Endi yana bir o'ziga xos tomonlaridan bo'g'in ko'chirish yo'q. Biz o'rganganimizda masalan o'zbek tilida deylik bir qatorga, bitta satrga sig'masa yozayotgan so'zimiz bo'g'in ko'chiramiz, to'g'rimi? Arab tilida bo'lsa bo'g'in ko'chirish yo'q. O'shaning uchun o'sha so'zni yoki sig'dirib o'sha yozayotgan qatorimizga sig'dirib yozib qo'yamiz, yoki sig'maydigan bo'lsa bir to'la so'zni butunlaycha keyingi qatorga o'tkazib yozamiz. Endi keyingisi so'z tuzilishida mana o'ziga xos xususiyatlari devomimiz. So'z tuzilishida ham juda bir boshqa tillarga o'xshamagan jihatlari bor. Masalan, umuman ko'p so'zlar fe'llardan olingan. 3 yoki 4 o'zakli 3 yoki 4 o'zak harfli fe'llardan chiqarilgan. Masalan, qolgan ot, sifat, so'z turkumidagi so'zlar. Masalan, bitta misol keltiraman. Kataba so'zi yozdi degan fe'l, mana 3 o'zak harf. Kaf, ta va ba harflardan tashkil topgan ktb tovushlari. Ktb fe'li bo'ladi, u yozdi degani yoki infinitiv qilib olsak yozmoq fe'lini bildiradi. Endi shundan kelib chiqqan kitabun so'zi. Kitabun mana o'zimiz ham o'zbek tilida ham bor, kitob so'zi. Kitabun
yoki katibun, bu ham mana shu kataba fe'lidan kelib chiqqan. Katibun so'zi o'zbek tilida ham kotib yoki sekretar deymiz. Umuman yozuvchi kishi, yozuvchi degani sekretar qiladigan ish emas, yozish asosiy ishi, to'g'rimi? O'shaning uchun katibun degani mana yozuvchi. Demak, bu ham mana kataba fe'lidan kelib chiqdi. Yoki maktubun so'zi. Maktubun so'zi xat ma'nosini bildiradi. O'zbek tilida, o'zbek tiliga ham kirib kelgan bu so'z. Arab tilida umuman yozilgan hamma narsa maktubun deyiladi. Yozilgan narsa degani maktubun so'zi. Bu ham kataba fe'lidan kelib chiqqan. Yoki maktabun so'zi. Maktab biz o'zbek tilida bilgandek maktab maktab emas, arab tilidagi maktab so'zi. Maktabun degani stol yoki parta, yozadigan stol bor-ku, yozadigan stolni bildiradi. Yoki ofis degan ma'nosi ham bor. Yoki maktabatun, maktabatun bu kutubxona degani. Mana shu so'zlar hammasi mana nechta so'z edi hozir. Bitta kataba fe'lidan kelib chiqqan. Kitabun, katibun, maktubun, maktabatun, maktabun so'zlari hammasi mana shu uchta o'zak harf, ya'ni kataba fe'lidan kelib chiqqan qanaqadir ziyoda harflarni orttirish yoki qaysidir unlilarni, qisqa unlilarni cho'zish orqali hosil qilingan so'zlar hammasi hisoblanadi. Demak, juda ham ko'p so'zlar mana shunaqa fe'llardan olib, harflar orttirilib yoki unlilar cho'zilib boshqa so'zlar umuman shu o'zakka mos keladigan mana shu asl o'zakdan kelib chiqqan so'zlar boshqa so'zlar yasaladi. Keyingisi bo'lsa endi gap tuzilishidagi o'ziga xos xususiyatlari deganmiz. Gap tuzilishida qanaqa o'ziga xos xususiyatlari bor ekan? Masalan, o'zbek tilida bizning gap tuzilishimiz strukturamizda qanaqa? Birinchi ega keladi, keyin ikkinchi darajali bo'laklar keladi va oxirida kesim keladi odatda. Arab tilida bo'lsa birinchi ega, keyin kesim, keyin ikkinchi darajali bo'laklar keladi. Masalan, men arab tilida gaplashaman bo'lsa, men bo'yotdi ega arab tilida bu ikkinchi darajali bo'laklar va gaplashaman kesim oxirida kelyapti. Arab tilida bo'lsa, ana atakallam bil lug'ati al arabiyati. Ana men atakallamu gaplashaman, ya'ni birinchi ega, keyin kesim ana atakallamu bil lug'ati al arabiyati. Arab tilida bo'lib oxirida kelyapti. Mana men gaplashaman arab tilida bo'yapti. Yoki u har kuni maktabga boradi deydigan bo'lsak, o'zbek tilida mana u, undan keyin ikkinchi darajali bo'laklar va oxirida boradi kelyapti, kesim kelyapti, to'g'rimi? Arab tilida bo'lsa, mana huwa yadhhabu ila al-madrasati kulli yawm. Huwa yadhhabu, u boradi maktabga har kuni bo'lib. Demak, mana o'zbek tilidan farqi shundaki, arab tilida birinchi shu ega kelyapti, undan keyin fe'l kelyapti. Gap tuzilishidagi o'ziga xos xususiyatlari mana shulardan iborat. Va undan tashqari tovush mahrajlarini xususiyatlari davomimiz mana oxirgisida. Mahraj degani bu harflarni chiqadigan joyi. Shu og'iz bo'shlig'imizni qaysi joyidan chiqishi mahraj deyiladi. Mana masalan, o'zbek tilida, umuman arab tilida boshqa tillarga o'xshamaydigan tovushlar bor. Boshqa tillarda uchramaydigan tovushlar uchraydi arab tilida. Masalan, bitta o'zbek tilidagi s tovushini o'zi arab tilida uch xil tovush bilan ifodalanadi. Oddiy bizdagi mana soat, so'z degan so'zlarimizdagi oddiy s tovushi sin harfi bilan ifodalanadi. O'zimizni o'zbek tilidagi s bilan bir xil. Yoki undan tashqari f tovushi bor. F f tepa past tishlarni orasiga tilni qo'yib turib f ni chiqaramiz. F deyiladi. Bu mana o'zbek tilida yo tovush. Lekin o'zbek tiliga masalan transkriptsiyasimi yozilsa oddiy s bilan ifodalanadi. Yoki sod, yana bitta harfimiz bor, bu qattu s ni bildiradi. Bu ham mana o'zbek tilida yo'q, bular ham o'zbek tiliga
masalan transkripsiya qilib yoziladigan bo'lsak, shunaqa deydigan bo'lsak, oddiysi bilan ifodalanadi. Shunga o'xshash yoki h harfini o'zini 3 xil h harfi bor. Mana o'zbek tilida ham qattiq h, yumshoq h bor. Bular ham asosan shu arab tilidan kirib kelgan so'zlarda ishlatiladi yumshoqli so'zlar. Lekin ko'pchilik bunga ahamiyat bermaydi. Yumshoqi, yumshoqi, qattiqi farqi yo'q. Talaffuzda ham hamma aralashtirib olgan. Qatti qanaqa ishlatilishini ko'pchilik bilmaydi ham, lekin arablarda unaqa emas. Hammasini masalan kichkina bolasidan boshlab gapiradigan bolalardan boshlab hamma to'g'ri talaffuz qiladi. Xilan aralashtirib olishmaydi. O'zini ya'ni chiqadigan joylari mahrajidan chiqarib to'g'ri talaffuz qilib aytishadi. Masalan, misol keltir, mana arab tilida 3 xil x bor dedik. Birinchisi qattiq x. Bu yerda mana tomoq qirilib chiqishi kerak. X. X. Xoraja deydigan bo'lsak, mana qattiq x tovushi bilan chiqaramiz. Yoki keyingisi h, h. Bu mana ayn tovushimiz bor, boshqa tillarda uchramaydigan tovushlardan biri. Ayn mash halqumdan chiqadigan bo'lsa, mana shu h tovushimiz ham ayn bilan bitta joydan chiqadigan tovush hisoblanadi. Va uchinchisi eng yumshoq h, h. U hech qayerga urilmasdan xuddi bir og'zingizdan havo chiqqandek chiqadigan h tovushi. Mana shu tovushlarni biz adashtirib yuborsak, umuman so'zi ma'nosi ham o'zgarib ketishi mumkin. Masalan, harom so'zi bor, harom. Harom degani biz o'zbek tilida ham bilamiz. Harom deymiz-ku, halol haromdiki. O'shunaqa haromni bildiradi. Va undan tashqari eng yumshoq bilan aytiladigan harom, harom, harom so'zi bor. U piramida yoki o'zbek tilida ham mana ihrom, Misr ihromlari deymiz-ku, mana shu piramidani bildiradi. Bittasi harom, bittasi harom. Ikkalasi faqat o'sha h-si bilan farqlanyapti, lekin ma'nosi umuman yer bilan osmonchi bir-biriga to'g'ri kelmaydigan boshqa-boshqa so'zlar farqlaridir. Demak, mana shu darslarimizda tovushlarni har bitta tovushi o'zini chiqadigan mahrajlari, to'g'ri chiqarishlarini ham hammasini o'rganib o'tamiz, xudo xohlasa. Endi keyingi slaydimizga o'tadigan bo'lsak, endi arab tilini tasniflasak, sinflarga bo'lsak, qanaqa shu tasniflasak bo'ladi? Birinchisi bu klassik arab tili. Klassik arab tili bu nima? Bu Qur'on tili, hadislarning tili. Keyingisi zamonaviy arab adabiy tili yoki boshqacha qilib aytganda fusha deyiladi. Zamonaviy arab adabiy tili mana shu bizni o'rganadigan, bizni darslarimizda o'rganadigan arab tili. Bu qatlada ishlatiladi. Bu ommaviy axborot vositalari, gazet, jurnallar, badiiy adabiyotlar, mana shularda hammasida zamonaviy arab adabiy tili ishlatiladi. Bu klassik arab tiliga, ya'ni Qur'on tiliga juda ham yaqin hisoblanadi. Rasmiy mana qanaqadir konferensiyalarda yoki shu rasmiy joylarda nutq so'zlanayotganda ham mana shu zamonaviy arab adabiy tilida fushada gapiriladi. Va keyingisi bu arab lahjalari. Mana biz aytib o'tdik, dunyoda 20 dan ortiq mamlakatda arab tili rasmiy til bo'lsa, mana shu shularni hammasini o'zini shu davlatlarni hammasini o'zini lahjalari bor. Qaysidir lahjalarni masalan Saudiyada yoki Suriya, mana shu atrofdagi Iordaniya yoki Yaman kabi arab davlatlarini lahjalari bir-biridan farq qilgani bilan hamma bir-birini tushunadi. Qanaqadir so'zlarda yoki talaffuzlarda juda ham ko'p farq qilinadi. Qaysidir lahjalarda masalan j o'rniga j deyilmaydi, yozuvda yozilsa ham g deb o'qiladi. Yoki qaysidir lahjalarda q harfini ham q tovushini ham g deb talaffuz qilishadi yoki q tovushini umuman tashab ketishadi. Masalan, baqara, sigir so'zi bor. Baqarani baara yoki qalammi, alam deb ham aytadigan nimalar bor. Demak, bu lahjalar hamma
hattoki bitta davlatni o'zida har xil regionlarida lahjalari bir-biridan farqlanishi mumkin. Aytadigan bo'lsak, Jazoir yoki Marokash kabi davlatlarda bularda ham mana arab tili rasmiy til hisoblanadi. Lekin ularni lahjasida gapirsa juda ham tushunish qiyin emas, hattoki tushunib bo'lmaydi desa ham bo'ladi. Çünkü ularni nima tiliga, arab tiliga fransuz tili o'zini juda ham katta ta'sirini o'tkazgan, fransuz tilidan juda ham ko'p so'zlarni o'zlashtirishgan, aralashtirib gapirishadi. Deyarli tushunib bo'lmaydigan holatga kelgan ularni arab tilisi. Mana zamonaviy arab adabiy tili shu fusha deyotganimizni, fushada gapirsanglar bu hamma tushunadi. Qaysi arab davlatida, qaysi arab odamga gapirsanglar ham tushunadigan bu arab adabiy tili hisoblanadi. Demak, har bitta davlatda yoki har bitta bir mintaqani o'zini lahjasi bo'lgani bilan ularni umumiy qilib umumlashtirib turadigan narsa bu arab adabiy tili fusha. Keyingisi endi kursimizda mana shu kursga arab tili kurslarimizga yozilsanglar bu kurslarda nimalarni o'rganamiz degan savol tug'ilishi mumkin. Birinchisi arab alifbosini o'rganamiz albatta. Harflarni o'qishi va yozishi o'rganamiz. Endi umuman kurslarimizni 3 oylik kursga 3 oylik kurs qilib mo'ljallangan. Mana shu o'qish yozish o'rganamiz deb yozilgan. Mana qanaqa darajada tez o'qishni o'rganamiz deydigan bo'lsak, bu tezligi o'zingizlarni praktikaligi. Mana darslarimizni 1,5 soatdan bo'ladi, haftada 3 marta. Mana shu bilan chegaralanib qolmasdan uyda qancha ko'p o'zingizlar o'qisanglar, praktika qilsanglar, tezligingiz ham shunga yarasha oshib boradi. Demak, birinchi o'rganadigan narsamiz bu arab alifbosi o'qish va yozishni o'rganamiz. Undan tashqari har bir darsda qanaqadir grammatik qoida o'tamiz. Boshida harf o'rganayotgan paytda ham qanaqadir kichkina qoidalarni o'tib ketamiz har darsda. Undan keyin harflarni o'tib bo'lgandan keyin shu kursimizda bazaviy arab tilini grammatikasini o'rganamiz. Undan tashqari so'z yodlash, lug'at boyligimizni ko'paytiramiz. So'z yodlash umuman qaysi tilni o'rganadigan bo'lsanglar ham so'z yodlamasdan, lug'at boyligimizni ko'paytirmasdan hech qaysi tilni o'rganib bo'lmaydi. Shuning uchun eng katta urg'uni so'z yodlashga berishimiz kerak bo'ladi. Qancha ko'p so'z yodlasak, gaplashishimiz ham shunchalik tezlashadi, gaplashib keta olishimiz tezlashadi, osonlashadi. Va dialoglar har darsda audio yoki video dialoglar bularni o'qib yoki yozma tekst holidagi dialoglar, situatsionniy dialoglar deydi-ku masalan, tanishuv yoki kafeda, aeroportda degan mavzular kabi dialoglarni o'qiymiz, eshitamiz, ketidan qaytaramiz, yodlaymiz. Xullas, dialoglar bilan tanishamiz har darslarda har xil. Va zamonaviy vositalar yordamida o'qitish, zamonaviy vositalarga nima? O'zi umuman darslarimiz mana onlayn bo'ladi devomimiz. Mana shuni o'zi zamonaviy vositalarning bittasi desa ham bo'ladi. Har darsimizda video materiallar berib boriladi, audio materiallar berib boriladi. Shularni mana shadowing sistemasidan foydalanamiz. Ya'ni shadowing sistemasi nima? Mana shu video audio materiallarni eshitib, ketidan qaytarib yodlashimizni shadowing deyiladi. Masalan, qolib nimalar bor-ku, salomlashuv yoki o'zini tanishtirish kabi situatsionniy dialoglar. Mana mashularni yodlaymiz. Ovozlarni tekshirib olamiz deb yozdilar administratorimiz. Iltimos, agar eshitayotgan bo'lsangiz, ko'z qo'yib yuborasizlarmi?
Eshitilyapmanmi o'zi? Bo'ldi, eshitilayotgan ekanman. Rahmat. Umuman darslarimizda mana qaysi tilni o'rganadigan bo'lsak ham to'rtta mahoratni rivojlantirish kerak. Bular qanaqa mahoratlar? O'qish, yozish, gaplashish va eshitish, tinglash mahoratlari hisoblanadi. Mana shu to'rtta mahoratni rivojlantirmasdan tilni o'rganib bo'lmaydi. Mana shu to'rtta narsaga ham har bir darsda ahamiyat berib, vaqt ajratib, o'tib ketamiz. Mana shu to'rtta narsani rivojlantirish bo'yicha yana boshqatdan aytib o'taman. O'qish, yozish, mana oxirida yozilgan ham o'qish, yozish, gaplashish va eshitish mahoratlari. Endi mana yana so'zlarni yodlashda qanaqa biz metodikani qo'llaymiz, qo'llaydigan metodlarimizdan bittasi mnemotexnika deyiladi. Bu yodlayotgan so'zimizni shundoq quruqlik mana yozganman, bu yerda sayyaratun yozganman, mashina deb tarjimasini yozganman. Quruq doskaga masalan sayyaratun mashina deb yozib qo'ymasdan nimadan nima bilandir assotsiatsiya qilib yodlasangiz odamga eslab qolish osonroq bo'ladi. Mana shu texnikalardan ham foydalanamiz. Masalan, bu yerda sizlarga bitta misol keltirganman. Bu yerda prezentatsiyada gap yozilgan. Tepada mana as-sayyaratu tahta ash-shajarati. Mashina daraxtni tagida degani. Mana bunda ikkita so'z uchta so'z qatnashgan. As-sayyaratu, sayyaratun degani mashina degani. Qanaqa qilib eslab qolsak bo'ladi? Masalan, o'zbek tilida sayyora, sayyora deb planetalarni aytamiz, to'g'rimi? Sayyora, planeta. Mana rasmga mashina chizilgan, oldida planetalarning rasmi turibdi. Shuni eslashing, voy, mashinaning oldida planetalarning rasmi bor edi. Demak, sayyora bu, planeta sayyora, demak mashina sayyora ekan, sayyaratun deb eslab qolishingiz mumkin bo'ladi. Yoki mana shajaratun daraxt deganman, shajara. O'zbek tilida ham shajara degan so'z bor, lekin shajara bizda o'zbek tilida daraxtga nisbatan emas, nimaga ishlatiladi? Mana ajdodlar shajarasi deymiz-ku. O'zimizni demak, kelib chiqishimiz, ota-bobolarimizni ko'rsatib beradigan mundoq sxemani shajara deymiz, to'g'rimi? Arab tilidan kirib kelgan so'z mana daraxt ma'nosini bildiradi. Mana daraxt chizib o'sha avlodlar yoki o'sha ajdodlarni sxemasini qilib qo'yilgan ichiga shajara. Shajarani sxemasi o'zbek tilida endi aytganda sraz esiga keladi. Mana daraxt ishani shajarani sxemasi turdi. Demak, daraxt degani shajara degani edi deb xayolingizga kelsa bo'ladi-da. Mana shundan tushunib eslab qolishingiz osonlashadi. Demak, tahta mana o'rtadagi turgan so'z tahta degan so'z bu predlog hisoblanadi. Bu buni ham qanaqadir o'zingizga masalan o'zbek tilida tahta so'zi bilan nima qilib olishingiz mumkin. Demak, bu texnika qanaqa ekan, nima bilandir odam assotsiatsiya qilib miyasiga o'sha narsani ko'rinishini qo'yib olib yodlash orqali o'rganiladigan texnika hisoblanadi. Endi aytib o'tsam, onlayn mana darslarimizni onlayn bo'ladi devoman, chunki men aytdim, mana boshida Saudiya Arabistonida, Jidda shahrida yashayman, o'shaning uchun Target o'quv markazida onlayn dars beraman. Onlayn o'qishi afzalliklari nima deb so'rash mumkin. Unga javob beradigan bo'lsak, birinchisi vaqtni tejalishi. Masalan, darsga qatga dur qatnaydigan bo'lsangiz, uyda kiyinishingiz kerak, o'zingizga qaraysizlar baribir, ko'chaga chiqasizlar, transportga o'tirasizlar. Bular hammasi vaqt, to'g'rimi?
Demak, birinchisi vaqtni tejaysizlar, uyingizda o'tirgan holda faqat sizlarda internet bo'lsa bo'ldi. Yo'q, endi kompyuter yoki telefon, bu hozir hammada bor narsa. Mana hozir webinarga ham kirib turibsizlar, internetingizda shu kompyuter yoki telefoningizda borligi uchun kiryapsizlar. Demak, internetingiz bo'lsa bo'ldi. Yaxshi ishlaydigan bo'lsa, yaxshiroq bo'ladi albatta, chunki darslarimizni jon yozib olingan video tarzida emas, jonli ravishda Zoom programmasida bo'ladi. Demak, vaqt tejalishdan tashqari yana qanaqa afzalliklari bor? Boy aytganimizdek, zamon bilan hamnafas bo'lish. Hamma yoqda hozir onlayn darslar o'tiribdi. Onlayn darslar juda ham rivojlangan. Mana biz bildikki, bir nimani o'rganish uchun qatkadur qatnash, borish shart emas ekan, uyda o'tirgan joyimizda ham o'rgansak bo'lar ekan, mana shu zamonaviy texnikalarni qo'llagan holda o'rgansak bo'ladi. Keyingisi yana onlayn o'qish afzalliklari, mana hozirgi zamonda butun dunyo bo'ylab pandemiya hali ham baribir davom etyapti, shu virus ko'paygan paytda ommaga aralashmasdan, ortiqcha ko'chaga chiqmasdan uyda o'tirgan holda o'rganamiz. Yana bitta qulaylik taraflaridan bittasi shu. Yana afzalliklari har bitta darsimizda yozib olinadi. Bunda mana Zoomda o'zi dars o'tganimiz edi. Hozir bu boshqa platformada bo'lyapti webinarimiz. Zoomda bo'lganda men ham sizlarni ko'raman, sizlar ham meni ko'rasizlar. Demak, yuzma-yuz ko'rish bo'ladi. Darslar hammasi yozib olinadi. Undan keyin Telegramda shu darsga qatnashayotganlar uchun alohida guruhpa ochilib, o'sha yerga har bir darsni yozib olingan dars videosi tashab beriladi. Darsda o'tilgan prezentatsiya yoki boshqa nima materiallardan foydalanilgan bo'lsa, ana shu materiallar hammasi shu guruhpaga tashlanadi. Mabodo nimadir sabab bilan darsga kira olmagan odamlar bo'lsa, mana shu videolarni, o'tilgan darslarni keyin o'zi ko'rib olish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Masalan, darsdan qop ketdim, shu bilan bo'ldi dars, yutqizdim bitta darsdan degan nima bo'lmaydi-da. Xohlagan paytingizda ko'ra, lekin o'sha guruhpa ham qoladi. Har doim xohlagan paytingizda o'sha materiallardan foydalanish imkoniyatiga ega bo'lasizlar. Va pul tejaladi. Ko'chaga chiqmaganingizdan keyin transportga, avtobus yoki taksi birini umuman transportga o'tirmaganingizdan keyin mana shundan ham tejaladigan pulingiz yoningizga qoladi. Endi va undan tashqari yana aytib o'tadigan bo'lsak, ilm olish, bilim olish bo'yicha juda ham ko'p hadislar yoki bir hikmatli so'zlar kelgan. Har doim odam yoshiga qarash kerak emas. Masalan, voy, men 30 ga chiqib qoldim, yoki 40 ga chiqdim, 40 dan oshdim, 50 dan oshdim degan gaplar bo'lish kerak emas. Odam oxirgacha umrini oxirgacha rivojlanishi uchun yangi narsa o'rgansagina shu miya ham rivojlanadi. Qaragan chog'ida har xil skleroz kasalliklar deymiz-ku, o'shalarni oldini olishga ham bu foyda bo'ladi. Demak, odam qotib qolmaydi bitta joyda. Har doim yangi narsa o'rganish kerak, izlanish kerak, bilim olishga intilish kerak. Mana eng mashhur hadislardan bittasi talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Ya'ni ilm o'rganish, ilm talab qilish har bir musulmonga farzdir deyilgan. Shu hadisga rioya qilgan holda bu yerda faqat diniy bilim emas, umuman nima bilim, yangi narsa o'rgansanglar, hammasi bilim, ilm hisoblanadi. Foyda keltiradigan ilm bo'lsa, bular hammasi ilm hisoblanadi. Hammasini o'zingizga qiziqqaninglar yoki sizlarga foyda bo'ladi deb o'ylagan narsani o'rganishingiz kerak. Yoki yana mana utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Ya'ni birdan bebeshikdan qabrgacha ilm izla degan narsalar ham bor. Shunga amal qilgan holda o'zimizni bilimimizni, ilmimizni oshirsak, nur ustiga a'lo nur bo'ladi. Demak, meni gapirmoqchi bo'lgan asosiy nimalarim mana shulardan iborat. Endi agar sizlarda savollar tug'iladigan bo'lsak,
savollaringizga tug'iladigan bo'lsa, savollarga qo'ldan kelgancha javob berib o'tamiz. Demak, tugatgach sertifikat olamizmi? Mana birinchi savol keldi. Tugatgach sertifikat olamizmi? Sifr olsa bo'ladimi deb Adolat degan opamizam, sinimizga yozibdilar. Sertifikat olasizlar. Sertifikat lekin sifr emas. Sifrni bu alohida o'zini nima deydi, litsenziyalashgan topshiradigan joylarni topshirib, sifr sertifikati olinadi. Bizda o'quv markazimizni o'zini targetda o'zini bu ham litsenziyalangan sertifikati beriladi. Target o'quv markazida arab tili kurslarini bitirdi degan sertifikat beriladi. Keyingi savol, assalomu alaykum. Arab tilidagi darajalarni tushuntirib bera olasizmi? Hozir men sifrga yozilgim kelyapti. Lekin u uchun qaysi darajada bo'lishim kerak bilmayapman. U darajada chiqish uchun aynan nimalarni bilish kerak? Qanday kitoblarni tugatgan bo'lish kerak? Mana sifr ham har xil darajalari bor. Asosiy mashhurlari B2 B2 yoki deb etiladi. Ularni olishingiz uchun tekshirib ko'rish kerak, lekin At-Takallum kitobini adashmasam ikkinchi qismini tugatish bu mana shu B2 darajasiga mos daraja hisoblanadi. Buni endi shu ustoz bilan gaplashib ko'rib, yuzma-yuz gaplashganda sizni savol-javob qilib ko'rilsa, shunda yana darajangizni yanada ko'proq aniqlasa bo'ladi. Tajvid o'rgatilmaydimi? Yo'q, bizani darslarimizni tajvidga mo'ljallanmagan. Masalan, oddiy o'qishni o'rganasizlar, Qur'onni o'qiyman desangiz, o'qa oladigan bo'lasizlar, lekin tajvid bilan emas. Uni tajvid bilan o'qishingiz uchun alohida tajvid o'rgatadigan boshqa kurslar bor. O'shalarga borishingizni tavsiya qilamiz, tajvid kerak bo'lsa. Narxini yozing. Narxini bilish uchun mana shu Target o'quv markazining administratsiyasiga murojaat qilsangiz, mana shu yerga hozir telefonlarni yozib yuborishadi. Umuman Telegram yoki Instagram kanallaridan ko'rib kirdinglar, o'sha yerda hamma ma'lumotlar bor, narxlarni ham ular o'zligi aytishadi. Darslar pullimi? Ha, darslar pulli. Bu webinarimiz, mana bepul webinarimizdan maqsad nima? Mana shu pulli darslarimizni qanaqa nima deydi, qanaqa ko'rinishda o'tadi, nimalarni o'rganamiz, shular bilan tanishtirish bu webinardan maqsad. Keyin darslar boshlanganda u Zoom darslari pulli bo'ladi. Narxi haqida yana yozishibdi. Narxini shu o'quv markazini ma'muriyatidan, administratsiyasidan so'rab bilib olasizlar. Juda ham zo'r o'tarkansiz. Rahmat. Harakat qilamiz qo'ldan kelganicha. Keyingisi, assalomu alaykum ustoz. Zoomdan qachondan boshlanadi va yana qanaqa kitobni ishlatamiz? Va yana men arab tilini deyarli umuman bilmayman. Inshaalloh sizning darslaringiz orqasidan Qur'onga ham tushamizmi? Demak, birinchi savolingiz, darslar qachondan boshlanadi? Darslar guruhi yig'ilishi bilan mana shu bir haftani ichida boshlansa kerak, xudo xolisi. Haftada 3 marta dars bo'ladi. Kunlari endi keyinroq moslab qo'yib beriladi. Qaysi kun? Endi kun ora bo'ladi. De, masalan, dushanba, chorshanba, shanba yoki seshanba, payshanba, yakshanba kabi haftada 3 kun bo'ladi. 1,5 soatdan o'tiladi darslar. Qanaqa kitoblar ishlatamiz? Endi kitoblarga kelsak, grammatik qoidalarni o'tish uchun men o'zim ishlab chiqqan dasturim bor, har xil. Mana shu arablarni o'zini o'tadigan uslubida qilib ishlab chiqqan grammatik dasturim, o'zimni prezentatsiyalarim bor, o'shalardan foydalanaman. Tekstlar yoki dialoglar, boshqa narsalarni o'qish uchun bo'lsa, guruhlar ikkiga bo'linadi o'zi. Boshlovchi umuman 0 dan boshlovchilar, harflardan va davom ettiruvchi guruhlar. Boshlovchi guruhlar uchun Madina kurslari degan kitoblar bor, eshitgan bo'lsangiz,
mana shu kitobdan foydalanamiz. Harflarni o'tib bo'lgandan keyin albatta davom ettiruvchilar uchun bo'lsa Al-Arabiya bayna yadayk degan kitoblar bor. Aytganimdek grammatika o'zimi ishlab chiqqan dasturim bo'yicha va tekstlarga shu Al-Arabiya bayna yadaykdan o'qiymiz davom ettiruvchi guruhlar uchun. Keyingi savolingiz sizni darslaringiz orqasidan Qur'onga ham tushamizmi? Aytganimdek, men o'zim Qur'on o'qishni o'rgatmayman, lekin umuman arab tilida o'qishni o'rgatganim uchun bu degani Qur'on arab tilida o'qishni o'qishni bilasizlar. Kurs bitirganingizda keyin o'qa olasizlar, lekin tajvid bilan emas. Tajvid bilan o'qish uchun yana boshqa alohida ustozlarga borishingiz kerak bo'ladi. Darslarni alifbodan boshlaymizmi? Keyingi savol. Darslarni yuqorida aytib o'tganimdek ikkita guruhga bo'linadi. Alifbodan boshlaydiganlarimiz bitta guruh va davom ettiruvchilar keyingi ikkinchi guruh bo'ladi. Kurs pullikmi? Ha, kurs pullik. Assalomu alaykum, guruhda nechta odam bo'ladi? Va alaykum assalom, guruhda taxminan 10 tala atrofida bo'ladi odam. Dars rejasi qancha muddatga rejalashtirilgan? Darsimizni 3 oylik kurs qilib rejalashtirgan. Mana shu 3 oyda rejalangan mavzularni hammasini o'qib, o'rganib tugatamiz, xudo xohlasa. Assalomu alaykum. Qaysi kunlar dars o'tiladi va soatini ayta olasizmi? Soatini ayta olaman. Soati Toshkent vaqti bilan 11 da boshlanadi. Kunlari boya aytib o'tganimdek ikkita guruh bo'ladi. O'shanga qarab qaysidir guruh kunora bo'ladi-da. Dushanba, chorshanba, shanbaga tushadi. Qaysidir guruh seshanba, payshanba, yakshanbaga tushadi. Soat demak 11 dan 12 yarimgacha bo'ladi darslar. Webinar menga yoqdi. Rahmat. Yoqqanidan xursandmiz. Bolalar o'qisa bo'ladimi? 9 yosh o'g'lim o'qisa bo'ladi. Masalan, 9 yoshli degani o'zbek tilida o'qish yozishni biladigan, tushunadigan bola hisoblanadi. Manda oldingi kurslarimda 10 yoshli qiz o'qiganlar normal tushunib o'qib bitirdilar. Keyingisi qachon boshlaysizlar? Guruhlar yig'ilishi bilan shu 1 hafta 10 kun ichida inshaalloh boshlanadi. Juda chiroyli, aniq va tushunarli so'zlab berdingiz. Rahmat. Tushungan bo'lsanglar xursandman. Assalomu alaykum. Faqat zamonaviy arab tilimi to'lov va haftada necha soat bo'ladi? Ha, bizga chunki sizlarga lahjalar kerak emas. Lahjalarni o'rganib tugata olmaysizlar. Nechta qancha arab tilida gaplashadigan mintaqalar bo'lsa, hammasini o'zini lahjasi bor, boshqasi bor. O'shaning uchun lahjalar sizlarga kerak emas. Klassik arab tili bu Qur'on tili dedik. Biz endi darslarimizda Qur'on o'rganmaymiz. O'shaning uchun zamonaviy arab tili fusha. Bu butun dunyoda arab tili o'rganaman degan kimdan eshitsangiz, hamma fushani o'rganadi. Fusha bu boya aytganimdek, shu qatta rasmiy arab tilida, masalan, xalqaro konferensiyalarda arab tilida nutq so'zlansa, yoki kitob bormi, gazeta bormi, televizor bormi, televideniyadagi ko'rsatuvlar, bular hammasi fushada olib boriladi. Bizga eng kerakli nima? Mana shu fusha zamonaviy arab adabiy tili hisoblanadi. Mana shuni o'rganamiz. To'lov va haftada necha soat bo'ladi? To'lov ma'muriyatdan, administratsiyadan bilasizlar. Haftada necha soat bo'ladi? Haftada 3 kun. Har bir dars 1,5 soatdan bo'ladi. Demak, bu degani bir oyda 12 ta dars bo'ladi degani. Haftada 3 kun bo'lgandan keyin. Qur'oni Karimni bemalol ustozsiz ham o'qisak bo'ladimi? Endi qanaqa ma'noda so'rayapsiz?
o'qolaysizlar, lekin albatta xatolaringiz bo'ladi ustozsiz. Qur'onni yaxshilab, to'g'rilab o'qiyman desangiz, tajviddan ustoz bo'lishingiz kerak albatta. Lekin oddiy shundoq o'qishni albatta o'qolaydigan bo'lasizlar. Qanday qilib opaga savol bersam bo'ladi bilmayapman. Mana shu yerga yozib savol berasiz. Yozvasiz-ku. Shu yerga yozvorsangiz savolingizni. Boshqa vaqtlarda ham bo'ladimi? Soati hozircha bizani darslarimizni shu paytgacha mana soat 11 da bo'lib kelyapti. Mana shu ko'p qulay vaqt. Ko'ramiz, agar yig'ilgan gruppada ko'pchilik boshqa vaqtda etadigan bo'lsa, meni ham vaqtim shular bilan to'g'ri keladigan bo'lsa, kelishilgan holda ozgina o'zgartirish mumkin balki vaqtini. Alloh rozi bo'lsin barcha tashkilotchilardan, rahmat sizlardan ham barchamizdan. Tajvid qoidalarini o'rganamizmi? Yo'q, biz tajvid qoidalarini o'rganmaymiz. Tajvid qoidalariga alohida boshqa joyga borasizlar. To'lash uchun mablag' yetarli bo'lmasa darslarni tark etadimi? Endi buni bilmadim. To'lov bo'yicha umuman pulli narsalar bo'yicha hammasini mana shu ma'muriyatga yozsanglar, administratorga yozsanglar, o'zlari alohida sizlarga javob beradilar. O'qiyotganda ekranni ko'rmasdan qanday o'rganamiz deb yozibdilar Barnoxon Dehqonova. Yo'q, ekranni ko'rasizlar. O'qiyotganda mana men o'zim birinchidan meni ham ko'rasizlar, xuddi shunaqa ko'rib turgandek. Ikkinchidan kompyuterimni ham ekranini ko'rasizlar. Hozir mana savol javob degan yozuv turibdi-ku menda chiqqan. Shunga o'xshab prezentatsiya hamma kitoblar ekranda ko'rinadi. Va uchinchidan undan tashqari orqamda doska ham bo'ladi. Kerakli narsalarni yozib, ko'rsatib tushuntiraman. Ekran hamma narsa ko'rinadi. Va undan tashqari men ham sizlarni ko'rishim mumkin Zoom'da bo'lganda kameralarni sizlar yoqib qo'ysanglar, bemalol yuzma-yuz ko'rib dars o'tilishi mumkin. Oylik to'lov necha pul? To'lovlar bo'yicha yuqorida aytganimdek Target o'quv markazini o'ziga murojaat qilasizlar. Gaplashishni ham o'rganamizmi? Gaplashishni albatta mana 3 oylik, lekin kurs bu nima deydi? Intensiv kurs hisoblanadi. 3 oyda bir qanaqadir ilmiy bir nimalarda nutq so'zlaydigan darajada gaplashishmas, lekin bazaviy, masalan, qanaqadir arab davlatiga kelib qolsanglar, deylik o'zingizlarni tanishtirish yoki arab odam bilan uchrashib qolsangiz, o'zingizlarni tanishtirish, o'zingiz, oilangiz haqida gapirib berish yoki undan bir qanaqadir bazaviy savollar so'rash, umuman gaplashishi. Mana bu 0 dan boshlab boshlovchilar uchun aytibman, o'rganasizlar. Darslarni o'zingiz o'tasizmi? Ha, onlayn darslarga yozilsanglar, inshaalloh o'zim o'taman darslarni. Qotib qoldi. Bilmasam boshqalarda ham qotdimikan. Narxlarni qay tarzda o'tkaziladi? Aniq bilmayman, menimcha PMI qilib o'quv markazini shotiga to'lasangiz kerak. To'lovlar haqida hammasini shu targetda o'ziga administratsiyaga yozinglar. Ko'rinmay qolishdi. Dars qaysi kunlari bo'ladi? Darslar dushanba, dushanba, chorshanba, shanba yoki seshanba, payshanba, yakshanba bo'lib kunora darslar bo'ladi 1,5 soatdan. Onlayn dars bir haftada necha marotaba bo'ladi? Onlayn darslar haftada 3 marotaba 1,5 soatdan bo'ladi. Allohim barakatli qilsin. Amin. Ilmimizni ziyoda qilsin. Amin. Rahmat. Hammamizni ilmimizni ziyoda qilsin. Bizga o'rgatishni maqsad qilibsiz. Alloh rozi bo'lsin. Hammamizdan rozi bo'lsin. Rahmat sizlarga ham. Vaqti o'zimiz bilan kelishiladimi? Bizga qo'ygan vaqtimizni mana soat 11 dan 12:30 gacha. Agar masalan yig'ilgan guruh tilga ko'pchiligi bu vaqt to'g'ri kelmasdan boshqa vaqt
ko'pchilik ovoz bilan tasdiqlansa, kelishilgan holda boshqa vaqtga o'tkazishimiz mumkin. Lekin shu paytgacha bo'lib kelayotgan darslarimiz mana shu 11 dan 12:30 gacha bo'lavotdi. Kechki soatlarda ham dars bo'ladi, misol uchun darsdan ishdan keyin. U ham aytganimdek, agar o'sha kechki soatlarga yetarli odam yig'ilsa, masalan 10 ta taxminan 10 tani u yoq bu yoqida odam yig'ilsa, bo'lavoradi kechki soatlarda ham. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin, rahmat sizlarga ham. Webinar juda ajoyib ishlaringizga rivoj, inshaalloh darslarda ham ko'rishamiz. Ilmingiz ziyoda bo'lsin. Amin. Rahmat sizlarga ham hammamizni vaqtimizga, ilmimizga Alloh baraka bersin. Rahmat. Men hamma harfni taniyman faqat. Ham agar faqat harf taniyilgan bo'lsangiz ham shu harfdan boshlaydiganlar bilan o'qiganingiz menimcha ko'proq maqsadga muvofiq, chunki davom ettiruvchi guruhimizdagilar faqat harf taniyilganlar emasdi, ancha muncha gaplasha olish, bemalol o'qa oladigan grammatikadan ham uncha muncha narsalarni biladiganlar davom ettiradigan guruhlarimizda. Shunga agar faqatgina harf taniyilgan bo'lsangiz, shu noldan boshlaydiganlarni guruhiga yozilganingiz ko'proq to'g'ri keladi. Assalomu alaykum. Harflarni o'rganganimizdan keyin to'g'ri yo noto'g'riligini qanday bilsak bo'ladi? Qanaqa ma'noda qanday bilsak bo'ladi? Darsda masalan gaplashamiz, men so'rayman, sizlar javob berasizlar. Masalan ko'rib turaman, eshitib turaman, sizlar meni ko'rasizlar, eshitasizlar. O'shandan bilamiz to'g'ri noto'g'riligini. Agar yozma vazifa bersam, yozgan narsalarni yozuvingizni tekshirish uchun rasmga olasizlar o'sha aniq yozgan vazifalarni. Keyin guruhga ochiladi Telegramda dedik-ku, o'sha guruhga tashlaysizlar. O'shandan yozuvingizni tekshirib beraman. Mana shundan to'g'ri noto'g'riligini umuman har darsda demak bir-birimizni ko'rib eshitib turamiz deyapman-ku. To'g'ri noto'g'riligini ham shundan bilib olsangiz bo'ladi. Yaxshi qatnashib tursak, qanchada so'zlashishni o'rganish mumkin. Mana shu 3 oyga mo'ljallangan kursimizda boy aytganimdek, ba'zi va eng oddiy so'zlashishlarni o'rganishingiz mumkin. Agar u yoqiga ham yana davom ettirsangiz, yanada mukammalroq, qiyinroq mavzularda gaplashishi, u masalan o'zingizlarni lug'at so'z yodlashingizga, so'z boyligingizni ko'paytirishingizga bog'liq. Asosan o'qiganingizda monitorda ko'rsak bo'ladimi? Ha, albatta, hamma o'qiyotgan narsam darslarimiz, nima kitob bo'lsa ham yoki o'zim tayyorlagan prezentatsiya bo'lsa ham hammasi monitorda ko'rib turiladi. Undan keyin o'sha narsalar hammasi yana o'zingizlarga alohida o'sha guruhga tashab beriladi dars materiallari. Salom. Kurs narxi qancha? O'quv markazining ma'muriyatiga xabar beradi. Kurs narxi bo'yicha rahmat. Jonli ravishda ko'rishib dars o'qish niyatingiz bormi? Bu menga savolmi? Ha, albatta. Darslarimizni aytmoqchiman-ku, jonli ravishda bo'ladi. Unaqa yozib olingan darslar emas. Primo efir deydi-ku, yoki boshqacha qilib aytsak, Zoom'da jonli darslar bo'ladi. Men gapiraman, sizlar ham gapirasizlar, bir-birimizni ko'ramiz, eshitamiz, gaplashamiz. Bizga arab tilini o'rgatishadimi? Shunda xudo xohlasa, kurslarga yozilsanglar, o'rgatamiz. Darslarni kechki paytga qo'ysak bo'lmaydimi? Boya aytganimdek, agar guruh yig'ilsa, odam yig'ilsa, kechki paytga ham qo'yamiz vaqtini ko'pchilik bilan kelishilgan holda. Arab tili darsligi tarkib qoidalari Toshkent 2009 Sherali Hamrayev, shu kitobdan ham foydalansak bo'ladimi? Men bu kitobni to'g'risi eshitmaganman. Sherali Hamrayev kitoblari duosi shakli tushunishimcha eshitmaganman. Arab tili qoidalari grammatika kitob bo'lsa, nima deydi, rasmiy ro'yxatdan o'tgan litsenziyalangan kitob bo'lsa, albatta foydalansin. Lekin men darslarimda foydalanmayman undan. Men aytib o'tdim, nimadan, qaysi kitoblardan foydalanishimni. O'zingiz uchun agar
kerak deb topsangiz, albatta foydalansangiz bo'ladi. Men ham onlayn arab tilini o'rganmoqchiman. Ma'muriyatga yozsanglar, kim o'rganmoqchi, o'qimoqchi bo'lsa, xudo xolasi hammasini ular bilan vaqtlari, narxlari bo'yicha kelishamiz. Yana vaqtlari bo'yicha ko'pchilik yozyapti, biz talabamiz, boshqa vaqt iloji yo'qmi, 11 da darsimiz bor. Mana bir necha marta qaytardim, guruh yig'ilib, ko'pchilik ovozi qaysi vaqtga to'g'ri keladi deyishsa, shu vaqtlarda darslar bo'ladi, xudo xohlasa. Arab tilini o'qiganda talaffuzni qanday tez o'rgansa bo'ladi? Talaffuz qanaqa qilib tez? Masalan, bitta darsni ham chiqarib olishingiz mumkin. Hammani masalan qobiliyati, talanti deydi-ku, shunga qarab yoki kimlardir oldindan o'qib, o'rganib yurgan bo'lishi mumkin. O'qimagan bo'lsa ham mana oddiy masalan kichkina suralarni, qullarni yoki qanaqadir Fotiha surasini hammamiz bilamiz, o'shalarni to'g'ri o'qib yurgan bo'lsa, talaffuzi ko'pchilikniki to'g'ri bo'lishi ham mumkin. Yoki umuman talaffuzi hali yo'q bo'lganlar ham shu praktika orqali mana men o'zim o'rgataman, xudo xolasa har bitta harflarni mahrajini qanaqa to'g'ri talaffuz qilishlarini shu orqali undan ko'ra undan tashqari YouTube'da ham har xil talaffuzlarni o'rgatadigan darslar hozir ko'p shular orqali o'rgansangiz bo'ladi talaffuzlarni. Endi qanday tez o'rgansa bo'ladi? Bu aytganimdek o'zingizlarni qobiliyatingizga bog'liq ko'proq. Bittada olsangiz, bittada ham chiqarib olishingiz mumkin talaffuzini. Assalomu alaykum. Onlayn dars vaqti boshqa dars bilan to'g'ri kelib qolsa nima bo'ladi? Va alaykum assalom. Boshqa dars vaqti bilan to'g'ri kelib qolsa, umuman boshida kelishiladi bitta vaqt guruh bo'lan deb aytildi. Agar endi masalan bitta ikkita darsingizni qatnashaman, o'sha kelishilgandan keyin darslar o'sha boshlanganda, orada bitta ikkita darslarga boshqa darsingiz bilan to'g'ri kelib qoladigan bo'lsa, unda endi kira olmaydigan bo'lsangiz yozib olingan videoni ko'rib olasiz faqat. 3 oyda bemalol o'qiy olamiz. O'qishga xudo xohlasa inshaalloh bemalol o'qiy olasizlar 3 oyda. Kitoblarni qayerdan topsak bo'ladi? O'qiydigan kitoblarimizni men elektron variantini sizlarga o'zim tashab beraman. O'g'il bolalarim o'qishi mumkinmi? 16, 13, 11 yosh hammasi o'g'il bolalar. Darslar ayollarga, qizlarga mo'ljallangan bo'lgani uchun bu yerda faqat ayol qizlar, o'g'il bolalarni faqat shu 11 yoshlisini olishimiz mumkin. Agar o'g'lingizni o'zlari ham qizlar bilan faqat o'tiramanmi demasdan yo qatnashuraman maylin desalar, shu faqat 11 yoshlilarni ola olamiz bu gruppalarimizga. 13-16 yoshlarni ola olmaymiz ayollar gruppasiga. O'g'il bolalarga ham lekin shu ma'muriyatga murojaat qiling. Alohida erkak ustoz o'tadigan gruppalarimiz bor, ularga yozilarsiz balki. Hamma o'g'illaringiz o'sha yerga yozarsiz balki. Kurs bir oyga necha pul? Ma'muriyatdan administratsiyadan olasizlar. Narxlari bo'yicha faqat 10 kishiga o'tasizmi? Yo'q, 10 kishi emas, gruppada taxminan 10 kishi bo'ladi. Masalan, 9 ta, 10 ta, 11 ta, 12 ta bo'lishi ham mumkin. Undan tashqari bir nechta gruppa bo'ladi-da, endi har bitta gruppada shu taxminan 10 tili atrofida bo'ladi. Menga ham yoqdi, rahmat, zo'r ekan, rahmat sizlarga ham. O'g'lim bilan o'rganmoqchimiz. Marhamat, agar o'g'lingiz yosh bo'lsalar, shu 11, 12 yoshlagacha, 11 yoshlagacha bo'lsalar, o'vramiz gruppaga. Katta 18 yoshli o'g'il bolalar uchun ham darslar bormi? Darslar bor. O'quv markaziga murojaat qilsanglar, erkak kishi o'tadigan darslar bor. Erkak arab tili ustozimiz o'tadi. Tajvid uchun biror o'quv markazini tavsiya qila olasizmi? Yo'q, men bilmayman afsuski, lekin Toshkentda borligini bilaman, kimlardan eshitganman, rasmiy qanaqadir tajvid o'rgatadigan joylar borligini, lekin aniq qatta yoki qaysiligini bilmayman. Kitoblarni qayerdan olamiz? O'tadigan kitoblarimizni men o'zim elektron variantini sizlarga Telegram gruppaga tashab beraman. Yana men talabaman deb yozyapti, 11 da darsim bor. Ko'pchilikni nimasi bilan vaqtini
o'zgartirishimiz mumkin. Ders qachon va qaysi vaqtda boshlanadi? Yuqorida aytib o'tdim, bularning hammasini ders shu 1 hafta 10 kunlarning ichida boshlanadi. Guruh yig'ilishi bilan boshlanadi, xudo xohlasa. Rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Deb yoz, rahmat sizlarga ham, rahmat hammangizga. Qachon guruhlarga bo'linadi? Qaysi guruh ketganimizni qayerdan bilamiz? Sizlar bilan mana shu ma'muriyatdagilar o'zligi bog'lanishadi. Darajalarni aniqlab, o'zligi vaqti qaysi guruh ketganingiz, ularni hammasini aytib berishadi. Assalomu alaykum. Boshqa davlatdagilar ham o'rgana olamizmi va yana o'rganishni xohlovchilar qanday taklif qilamiz? Albatta, mana o'zim ham boshqa davlatda turib o'rgatyapman, O'zbekistonda emas. Mani boshqa guruhimda Koreyadan, Amerikadan o'rganadiganlar bor. Xohlagan dunyoni xohlagan joyda turib o'rgansanglar bo'ladi. Mana onlayn o'rganishi eng bitta afzalliklardan biri mana shu. Xohlagan joyingizda turib internetingiz bo'lsa bo'lib o'rgana olasiz. Yana qanaqa taklif qilamiz boshqalarni xohlovchilar debsiz? Mana shu o'quv markazini Telegram kontaktlari bor, o'shlarni bersangiz, bog'lanishsa o'zligi shu o'quv markazi bilan gaplashib olishadi. Qachon dars? Dars 1 hafta 10 kunlarning ichida boshlanadi. Qur'on o'qiyman, lekin perevodini bilmayman. Men sizni o'rgatsa kerak deb o'ylagandim. Perevodini qanday o'rgansam bo'ladi? Javob uchun oldindan rahmat. Men Qur'onni tarjimasini o'rgatmayman, chunki darslarimiz Qur'on emas, arab tili so'zlashish va grammatika darslari hisoblanadi. Qur'onni perevodini, tarjimasini o'rganishingiz uchun Qur'on o'qitadigan qanaqadir kurslar bo'lsa, o'sha yerga yozilgan holda o'rganishingiz mumkin yoki mana oliy o'quv yurtlari bor, Islom ma'hadi, Islom instituti yoki Islom akademiyasi yoki Hadicha Kubro ayol qizlar o'quv yurti o'sha tilda rasman o'rganishingiz mumkin Qur'on tarjimalarini. Men hech narsani tushunmayman, lekin arab tilini o'qishni juda xohlayman. 3 oyda shu narsalarni o'rgana olamanmi? 3 oyda o'qishi, yozishi, bazaviy gaplashishi o'rgana olasiz, xudo xohlasa. Mana hozir bu o'tayotgan darsingiz pullikmi, bepul deb berilgandi Telegram reklamada. Bu o'tayotgan darslar bepul deb berilmagan Telegram reklamada ham webinar bepul deb berilgan. Mana shu hozir o'tayotganimiz bu webinar. Webinardan maqsad nima? Endi mana darslarga yozilsanglar, kursga darslar pulli albatta. Hamma o'quv kurslari kabi darslarimiz pulli. Mana shu o'quv kurslarida nimalarni o'rganamiz? Qanaqa uslubda o'rganamiz? Mana shular bilan tanishtirib o'tish bu webinardan maqsad. Mana shu webinarimiz bepul. Bu yozilgan edi, webinar bepul deb yozilgan. Darslar albatta pulli. Assalomu alaykum. Ayrim sabablarga ko'ra kech kirdim. Bitta narsa so'ramoqchi edim. Arab tilini o'qigandan keyin Qur'onni o'qishni ham o'rgatasizmi? Yo'q, Qur'on o'qishni. Va alaykum assalom. Qur'on o'qishni men o'rgatmayman. Qur'onni endi shu anaqaga kursga qatnashsanglar, men yuqorida ham bir necha marta aytib o'tdim. O'qishni o'rgan, o'qa olasizlar. O'qa oladigan darajada bo'lasizlar, lekin tajvidlar bilan Qur'on o'zini o'qish qoidalari bor, deb hammamiz bilamiz, tajvid qoidalari. Tajvid qoidalari bilamiz, oddiy o'qishni bilishingiz mumkin. Bu mana masalan Qur'on ham arab tilida, arab yozuvida yozilgan. O'shaning uchun oddiy o'qishni bilasizlar, lekin tajvidsiz o'qiydigan bo'lasizlar. Bizda aloqa uzilib qoldi, qotib qoldingiz. Bilmasam, ko'pchilik shunaqa yozibdi. Unaqada manda bo'lmasa, aloqa yaxshi bo'lmasa kerak. Ko'pchilikni qotibotgan bo'lsam, reklamada webinari bepul deyishgandi. Ha, mana shu qatnashayotgan hozirgi webinaringiz, mana shu webinar bepul. A keyingi bo'ladigan darslar bu pulli bo'ladi. Qotib qoldi. Endichi eshitilyaptimi, ko'rinmayapmanmi?
Demek muammo mende bo'pti, hammada qotib qolgan, o'chib qolgan bo'lsa. Mana Muattar Usmonova yozibdi, qizlar bu webinar bepul, Zoom'dagi darslar pullik deyishdi. Xuddi shunaqa, mana shu hozirgi webinar bepul. Keyin Zoom'da bo'ladigan darslar, shu 10-10 odamli darslar, ular pullik bo'ladi. To'lovlarni oldindan to'laymizmi? Ha, oyi boshida o'sha oy uchun to'lov qilinadi. Qaysi o'quv kursiga borib, nimani o'qiyman desangiz ham, hamma yoqda mana shu tajriba puli to'lanadi. Oldin keyin o'sha oyi darslari boshlanadi. Qur'on o'qiyman, ma'nolarini tushunishni arab tili o'rganmoqchi edim. Bunga ham javob berib o'tdim. Ma'nolarini tushunmoqchi, uni tafsirlarini tushunmoqchi bo'lsangiz, maxsus o'quv yurtlarida o'qishingiz kerak. Assalomu alaykum, alif bedan o'rganmoqchi edim, qanday o'rgansam bo'ladi? Mana shu hozir webinar tugagandan keyin ma'muriyatga Target o'quv markazining ma'muriyatiga murojaat qilsangiz, sizlarni darajalarga qarab guruhlarga qo'shishadi va shu bir haftalarni ichida darslar Xudo xohlasa boshlanadi. Assalomu alaykum. Masalan, bosqichlar bor. Elementary beginner degan arab tilida ham shunday bosqichlar bormi? Ha? Mana noldan boshlanadiganlar uchun bu elementary bilan beginner boshiga to'g'ri keladi. Va davom ettiruvchilar bu undan sal yuqoriroq daraja hisoblanadi. Juda advanced bo'lmasa ham, uni o'rtasidagi daraja bo'ladi davom ettiruvchilarda. Men hech narsani tushunmayapman, tushuntiringlar. Nimani tushuntiringlik, nimani tushunmayapsiz? Men ham xohlardim kechki tomon soat 8 larga agar guruhga to'plansa ma'qul kelsa. Endi shu guruhga to'plangandan keyin ko'pchilikning ovoziga qarab ko'pchiligiga ma'qul bo'ladigan vaqtni tanlaymiz, doktor xohlasa. Tajvid necha pul bo'ladi bizda? Tajvid yo'q, yana bir marta aytaman, tajvid yo'q bizda. Tajvidni ham o'rgatsanglar yaxshi bo'lardi. Yo, tajvidga boshqa joyga murojaat qilsanglar. Bizda arab tili so'zlashuv va grammatika. Men arab tilini bilmayman, noldan boshlab o'rgatasizmi? Ha, noldan boshlanadigan gruppalarimiz bor. Kechqurun ilojisi bormi? Ko'pchilik kechqurun yozyapti, kechqurunga ham bitta gruppa ochsak kerak. Haftada necha marta bo'ladi? Haftada 3 marta bo'ladi. 1.5 soatdan. Assalomu alaykum. Boshlangan savobli ishlaringizdan Alloh rozi bo'lsin. Arab tilini o'rganishni juda xohlardim, mablag' yetarli bo'lmagani uchun kurslarga bora olmagan edim. Boshlig'ingizlar tomonidan chegirma yoki yengillik qilib bera olasizlarmi? Oldindan rahmat. Chegirmalar bo'yicha ham o'quv markaziga murojaat qilsangiz, o'zligi aytib berishadi. Rahmat sizlarga ham. Kursga qanday yozilamiz? Shu ma'muriyatga, o'quv markazining ma'muriyatiga murojaat qilgan holda yozilasizlar. Mana shu xolisingizni Instagramdan, xolisingizni Telegramdan yozsanglar. Ko'pchilik yana savollar shunaqa bo'pti, darsga qanday yozilaman? Shu yo Telegram yoki Instagramdan yozib yoki xohlasangiz telefon qilib, telefonlari ham yozilgan. Telefon qilib ham yozilsanglar bo'ladi. Webinar darslaringiz qiziqarli va tushunarli bo'ldi. Menga katta rahmat, Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Rahmat, sizlarga ham rahmat.